Arafa kuni tutilgan ro'za 1000 kunning ro'zasi kabidir. Arafa kuni tutilgan ro'za 1000 kun ro'za tutgani savobini beradi. Kecha Arafat kuni ro'za tutgan birodarlar muborak bo'lsin shu bashorat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abi Qatodadan rivoyat qilingan hadisda aytadilar: "Savmu Arafata kaffaratu sanatayni sanatin qablahu va sanatin ba'dahu." Arafat kuni tutilgan ro'za 2 yilga kafforat. Ya'ni avvalgi 1 yil va keyingi 1 yil. Payg'ambarimizning yana bir hadislarida Arafat kungi ro'za 1 yil avval o'tgan gunohlar va 1 yildan keyin keladigan gunohlarning kafforati bo'lishini umid qilaman deganlar. Mana uchala hadisni qo'shadigan bo'lsak, demak Arafa kuni tutgan, ro'za tutgan odam, Arafat kuni ro'za tutgan odam 1 yil avvalgi gunohlarni kechirishiga sabab ish qildi. Yana 1 yil kelajakda qiladigan gunohlarini kechirishiga sabab ish qildi. Kim kecha ro'za tutgan bo'lsa, birodarlar, muborak bo'lsin. Alloh qabul qilgan bo'lsin.